man ko'pincha shu narsani misol qildirib keltirib aytib beraman rashk qilganda ho'p san jufti halollingni o'zingni o'sha nikohdagi ayolingni rashk qilganingda ya'ni boshqa bir erkagi bilan birga ko'ryapsan o'sha so, borqa erkakni tagiga tiqib kelyapsan bu qanaqa ekan shuni rashqni o'zi bilan san dayislik qilib qo'ymayapsanmi man deydi koreyadan keldim aka xotini bilan yotsam xotinimni qini kengayib ketgan ekan bu demak kim bildan yotibdi assalomu alaykum aziz obunachilar mana bugun siz bilan rashq to'g'risida gaplashmoqchimiz rashqni ham patologik formasi hisobida gaplashsak ikki olamni sarvari mustafo muhammad sallallohu alayhi dan kelgan o'sha hadis borki shu hadisda aytiladi kim jannatga ki kirmaydi uch toifa odamlar jannatga kirmas ekan birinchi dayus deb aytiladi ya'ni ayolini rashk qilmaydigan mahramlarini rashk qilmaydigan odamlar ikkinchisi erkak kishiga o'xshash harakat qiladigan ayollar buni ichiga ha лесбиянkalar ham o'sha erkakcha bo'lib nima qilib yurgan ayollar bu to'g'risida toliblar ta juda ko'p amr aruflar qilishadi bundan xabarimiz bor va o'sha risun amali shayton ya'ni ichkilik ichib mukasidan ketib yurgan odamlar ayolmi erkakmi bular jannatga kirmaydi deyiladi bizga alloh shunaqa deb aytdiki har bir erkak kishi o'zini o'sha mahramlarini doim himoya qilmoqligi kerak birovlarni ko'zidan o'sha nazaridan tushishidan birovlarda haligi boshqacha aytadigan bo'lsak qo'polroq hirs chaqiradigan narsalardan himoya qilish kerak agar e kishi rashqi bo'lmasa demak o'sha mahramlarni himoya qila olmaydigan bo'lsa o'shalarni biza dayus deb aytamiz ho'p bu bizga kelgan xabar bu bizga berilgan farz bu narsani har bir erkak kishi qilishi kerak lekin hozir man gapirmoqchi bo'ayotgan narsam bu patologik rashq to'g'risida ketyapti mana qabulimga juda ko'p o'sha er xotinlar kelishadi erkaklarni ham va ayollarni ham hammasini eshitgandan keyin bularni o'sha kelib chiqish patologik rashqi kelib chiqish sabablari to'g'risida to'xtalib o'tmoqchiman va o'sha patologik rashq degani nima degani o'zi erkak yoki ayol bo'lishidan qat'iy nazar bular eri yoki o'zini jufti halolini boshqa ko'rada turmaydigan bema'ni har xil xayollar fantaziyalar bilan demak o'sha begona yo erkak yoki begona ayol bilan birga yotganini ko'zini oldiga keltiradi va shundan o'sha jahl chiqib uyda katta o'sha janjallarga xotinni o'rtasidagi munosabatlarni buzilishiga olib keladigan narsa hisoblanadi hammamiz bilamiz erkaklarda ham ayollarda ham bunaqa holat bo'ladi buni o'sha vaqtinchalik ruhiy o'sha buzilishni hisobiga bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam o'sha ruhiy kasallikni orqasidan patologik rashq paydo bo'lishi mumkin endi shu holatlarda har qanaqa odam o'sha shikoyat qilganda ermi qotinmi shikoyat qilganda aytib berishi mumkinki bu faktlarga asoslanganmi yoki faktlarga asoslanmagan fantaziyasi bilan logikaga ya'ni logikaga umuman to'g'ri kelmaydigan rashqmi buni har qanaqa sog'lom ruhli odam ruhiyati sog'lom inson bu narsani analiz qilib to'g'ridan to'g'ri ajratib ololadi lekin o'sha yerda yordam beraman deydigan bo'lsa hech qanaqa yordam berolmaydi buni albatta mutaxassis odam ko'rib aralashib yordam berish kerak bo'ladi man e, erkak kishilarga e, oddiy rashk qilib o'sha e, hayolini rashk qilib yuradigan erkaklarga birinchi e, murojaat qilmoqchiman man ko'pincha shu narsani misol qildirib keltirib aytib beraman rashk qilganda ho'p san jufti halolingni o'zingni o'sha nikohdagi ayolingni rashk qilganingda ya'ni boshqa bir erkag bilan birga ko'ryapsan o'sha borhqa erkakni tagiga tiqib kelyapsan bu qanaqa ekan shuni rashqni o'zi bilan san dayuslik qilib qo'ymayapsanmi dayus degani o'sha rashq qilmaydigan odam deb aytdik lekin fantaziyasi bilan birga xotinini birovlarga qo'shgan odam dayus bo'lib qolmaydimi mayli ilm mutoif bunga o'zini uh, fikrini bildirar boshqa qildirlar man shu tomondan aytmoqchiman har qanaqa fantaziyani ham chegarasi bo'lishi kerak rashk qilish kerak albatta birovni ko'zidan saqlash o'sha uh, avratini o'sha ayollar ham yopib yurishi o'zini himoya qilishi mahramlarini o'sha hamma nazarlardan saqlash boshqalarda hir chaqirmasligiga qaratilgan lekin nega fantaziya bilan begona erkakni tagiga san ayolingni juft halolingni yoki yaqiningni o'sha mahramingni o'sha yerga tiqib kelyapsan bu bo'lmas til bilan boshqa bilan sen buni yana til bilan gapirib unga uh, ozor beryapsan mana yana bitta misolni bu yerga keltirmoqchiman uh, juda ko'p masalan o'sha uh, bilasiz hozir bizada uh, uh, mujohirlar ko'p o'sha ishga borgan rossiyaga koreyaga uh, yaqinda uh, yigit o'sha yana yozyapti man deydi koreyadan keldim aka xotini bilan yotsam xotinimni qini kengayib ketgan ekan bu demak kimnildar yotibdi endi mana mana shu narsani davom ettiraylik ho'p siz koreyada <laughs> yuribsiz to'g'rimi mana qanchadan beri aloqa qilmadingiz aloqa qilmaganingizdan keyin bu ayol kishini ichidagi muskullari nima qiladi bu aloqa bo'lmagan muskul bo'shashmaydimi haligi trenirovka qilmagan muskul bo'shashib ketganda keyin maretk ishlamagandan keyin aloqa bo'lmagandan keyin muskul bo'shab ketadi albatta o'sha ko'p aloqada bo'lmagan ayolni наоборот qini kengayib ketgan bo'ladi har kuni aloqa qilib yurgan ayolda u yerda muskullari doim ishlab turgan bo'ladi orgazm bo'lgan paytda marje qisqarib qisqarib doim нагрузка kelib turganini na, hisobiga наоборот oshanaqa torayib turadi bu juda katta xato fikr hisoblanadi bunaqa holatlarni ham o'sha rashqqa bir qanaqadir logika yoki fakt sifatida qabul qilish bu eng katta xatolardan bittasi mana yaqinda er xotin kelishyapti o'sha erkak kishi ayolidan osha shubha qildirib olib kelibdiki doktor buni bir analiz qilib bildirib bering manga qaysi analizdan bu bekor erkak bilan yurganini bilsam bo'ladi bu qanaqa ahvol bu faqat nima emas amin bo'lib kelyaptiki bu demak xotinim kim bilan yuribdi boshqa qil deyaptiki san mani analiz qildirib aytib bergin buni aybini topginki man sani o'sha aytgan analizing bilan bua bunga o'sha talog'imni beray yoki boshqai beriy bundan chiqib ketiy deb keyin ozgina o'tirib suhbatlashgandan keyin xotinimdan chiqartiri yuborib man shu narsalarni tushuntirdim sanda bu shubha shubha qayerdan keladi shaytondan keladi demak san shaytonga beroean Ve shayton sani shunaqa ayolingni begona erkaklarni tagiga tiqib qolsan san shunga qarshi kurashishing kerak birinchi deb qanaqa qilib xo'p yurgan bo'lsa mayli uni albatta olloh ko'rib turibdi uni tagi ochiladi baribir hech qachon bo'lmaydi lekin yo'qku sakson to'qson foiz erkaklarda shunaqa rashq bo'ladi bu erkaklarni rashq to'g'risida gapiryapmiz mana mana shu paytda sal o'ylash kerak endi ayollarimizga ham aytamiz ayollarda rashk ko'p ba'zida faktlari yani, ham bor erkaklar yurgan zinoqda o'zi javobini beradi bu narsa siz halol bo'lsangizboshqa lekin man hozir patologik o'sha rash to'g'risida ayollarda uchraydigan ayniqsa klimaks paytida klimaks nimaligini yaxshi bilasizlar ayollarni yoshi o'tgandan keyin o'sha reproduktiv funksiyasi to'xtaydi garmonlar o'sha estrogenlar ishlab chiqarish to'xtagandan keyin o'sha yeah. ayol kishida organizmida o'sha o'zgarish paydo bo'ladi bu o'zgarishlar shunchalik kuchli bo'lishi mumkinki vaqtinchalik o'sha ruhiy kasallikka belgilari ruhiy holatini o'zgarishini hisobiga patologi o'sha rashq paydo bo'ladi patolog rashk bo'lganda xuddi u ham xayolida erini balki qanaqadir bir paytlar zino qilgandir boshqa qilgandir lekin o'sha xayolida erini ham har xil ayollar bilan birga ko'radi o'sha erini har xil o'sha E, yomon o'sha e, biz ayii jinsiy buzilishlar orqali e, yaqinlik qilayotganini e, ko'zini oldiga keltiradi va e, eriga o'sha e, logikasi yo'q kurakda turmaydigan bema'ni o'sha e, hayollar bilan birga erini ayblay boshlaydi erkak e, kishilar dod deb qabulimga kelishadi de, doktor yordam bering uyimda tinchligim yo'q ertayu kech o'sha e, plastinkani bitta o'sha e, e, aylanib bitta joyda qotib qolgandakeyin bitta o'sha gap har kuni xuddi shunaqa kimnidir manga topib oladi mani rashk qilib yuboradi bitta ayol yonimdan o'tsa qarab qo'ysam bo'ldi borib o'sha bilan urushadi ishxonamga keladi to'polon qiladi ishxonadagi ayollarga bo'lar bo'lmas shunaqa gaplarni gapiradi nima qilishni bilmayman bolalarim bor hammasi yot uyli joyli yoki kelinlarim bor oldida man o'sha uyalib qolyapman deb aytishadi juda yordam sifatida mana psixiatrlarga murojaat qilamiz bizda bor psixologlar bor yordam beradigan eng asosiysi ayollarni agarda shu so, davrida bo'ladigan bo'lsa заместительный terapiya deyiladi o'sha so, garmonlarni pasayishi keskin bo'lgan holatda shunaqa so, holatlar ko'proq kiradi shu so, garmon мес terapiya berib turib bu ayollarni bu holatdan chiqarib olish mumkin bo'ladi yoki erkaklarda ham o'sha so patologik uh, rashk paydo bo'lgan erkaklarni kimda ko'proq bo'ladi o'ziga ishonchi yo'q shu so jinsiy uh, zaiflik bor erkaklarda ko'proq shu holat juda kuchli bo'ladi man jinsiy uh, buzilishlar to'g'risida gapirib berganda ham o'sha so, manyaklar to'g'risida gapirib beramiz boshqa qilib et, aytganmiz boshqa qiliaiz kim shu so, manyak bo'lib qoladi kimda jinsiy buzilishlar hosil bo'ladi o'zida o'sha jinsiy zaifligi bor odamlarda o'ylayverib o'ylayverib o'sha kutuvchi nevrozlar depressiya holatlari undan keyin organik miyani ichida o'zgarishga olib keltirib ruhiy kasallikka duchor qildirib qo'yadi ana o'sha ruhiy kasallik yashirin davomda davom etadi ko'proq o'sha patologik rashq orqali namoyon bo'ladi shuning uchun masalan o'sha har qanaqa holatda ham o'z vaqtida Uh, rashq paydo bo'lganda o'ylab erkak kishi yoki ayol kishi bu kurakda turadigan faktlarni logikasi bormi yo'qmi o'ylash kerak va uh, hayolga kelgan o'sha shaytonni haydash kerak hech qanaqa erkak o'zini ayolini xayolida begona erkakni tagiga kirgizishi bu noto'g'ri fikr deb bilaman manimcha ilmtoliblar ham mani fikrimga qo'shilishsa kerak demak dayus degan narsa bu rashk qilmaydigan odam lekin hayolida ko'rida turmaydigan bema'ni va fantaziyali rashq bilan birga u ham shu dayuslikka uchrab qolishi mumkin va alam man bundan sal nariroqman shariy tomondan fatvo berishga man doktor sifatida aytmoqchimanki Iı, bu rashqlar bu patologik rashqlar kasallikni borgan sari yana chuqurlashishga olib keladi buni tagida albatta tibbiy omili bor o'z vaqtida demak o'sha mutaxassislarga murojaat qilinadigan dar bo'lsa biza o'sha dori darmoni bilan boshqasi bilan bu odamni o'sha patologik rashqlardan chiqib ketishiga yordam bera olamiz va eng asosiysi o'sha uh, hayoliy bo'ladigan zinolarni hayoliy bo'ladigan o'sha dayiftlikni oldini olgan bo'lamiz o'ylaymanki bu juda katta uh, gaplashadigan o'sha uh, bahs qiladigan tema deb hisoblayman sizlardan uh, albatta bu haqda o'zingizni fikringizni kommentariyalarda yozib qoldirishingizni xohlardim va bu temani sizdagi bergan o'sha fikr muloqalaringizga qarab albatta davom ettirish to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman yana ə, bu to'g'risida yana bir ko'rsatuv qilarmiz degan niyatim bor xayr salomat bo'linglar lak tugmachasini bosib eng asosiysi bu da'vat o'zlaringizni do'stlaringiz bilan birga ulashib qo'yishni yodingizdan chiqarmang kanalimizga obuna bo'lib qoladigan bo'lsangiz har doim o'sha ko'rsatuvlarimiz haqida sizga kelib turadi xabar kelib turadi va doim ko'rsatuv yangi temalarimizdan xabardor bo'lib borasiz خیلی سلامت بولین یا نکرده کنچه.